yozning <laughs> jazirama kunlarida hammamiz ham muzdek suv ichamiz jonga oro tanga salqinlik beradigan suvni ayni muddao deb bilamiz ammo bu to'g'ri ish emas mutaxassislar <laughs> bu sog'liq uchun zararli ekanini aytishmoqda aslida nima uchun issiq kunda muzdek suv ichish mumkin emas suv ichganda o'zi normada ichkaridagi issiq havoni tashqariga chiqarish hisobiga tanani sovutadi a bizla unga sovuq suv beramizda ichkarida o'sha issiq suv bug'latish orqali <laughs> tanani sovutadigan mexanizmni buzib qo'yamiz bu odamga ortiqcha yuklama bo'ladi ya'ni o'sha ichgan suvimizni isitib tashqariga bug'latib tanani sovutguncha ancha muncha energiya sarflab qo'yamiz bu esa o'sha organizmni charchatadida çar stress holatlarga har xil kasalliklarni rivojlanishiga olib keladi mutaxassislar jazirama kunlarda muzdek suv ichishni xuddiki qizib turgan temirni suvga solganda sinib ketgani kabi odam tanasiga ham jiddiy ta'sir ko'rsatishini aytmoqda xuddi shunaqa ichki organlar ham darz ketishi yuzaga keladi buni hisobidan o'sha motorikani buzilishidan fermentlar har xil o'sha moddalarni parchalaydigan fermentlarni bloklab qo'yadi spazm hisobiga qon aylanishi buzilishi hisobiga o'sha miyaga mi boradigan impulslarni suslashishi hisobiga bu faoliyati pasayadi issiq suvda ichganimizda ichki organlarda moddalar almashinuvi yaxshilanadi sovuq suv ichganda aksincha bo'ladi spazm hisobiga moddalar almashinuvi susayadida fermentlar ajralishi pasayadi bu bunaqa buna holatlarda bir nechta kasalliklar yuzaga keladi